boy hayotni ko'rsatib berasizda odamlar, luxury brendlar depressiyadan chiqarib ketish uchun ham AI qanaqadir bo'lsa ham foizini o'zini qo'shdi. Nima uchun qarshiman dedim, baribir unda yurak yo'lda. 3D to'rtko'p bosiz desa menga yoqmayapti. Ekranda bosmanga yoqdi zo'rda, pulni tashlab beradi. Aytayotgan narsalar esa 10 barobar tezlashtirib beradi. Faqat Qasri yaxshi o'zi. eng kuchli sun'iy intellekt, cloud sun'iy intellekti. Sabab o'zim kamera ishlataman, lekin kamerani yoqishim bilan shu mana qaltiroqlar boshlanadi. Hozir aslida videograflar uchun nimaga aytdim? Men bu vizual tomonlama real bu narsa videograflar uchun chiqarilgan, chunki boshida o'zi birinchi kadrimiz dron edi. Siz o'zingiz ham sразу klik beraverdingiz, dronni sun'iy intellektga o'zgartirib olsangiz bo'ladi. Imенно vizualda hozir sun'iy intellekt bilan berish ancha oson bo'ldi. Ilgari bu narsaga millionlab pul sarflayotgan kadrlaringiz bo'ladi. Oddiy xalqqa ham bu narsa beriladi. Ko'pchilik ilgari mana Instagramning o'zida qanaqa defitsit edi? Imенно mana bu boy hayotni ko'rsatib berasizda odamlar, luxury brendlar, uni faqat imенно shu narsaga ega bo'lgan odam, shu narsasi bor odam shu narsani ko'rsatib bera olasiz. Mana shu oddiy xalqni ham depressiyadan chiqarib ketish uchun ham vizualniy narsa, tipa AI qanaqadir bo'lsa ham foizini o'zini qo'shdi. То, что endi любой odam bu narsani vizual sifatida ko'rsatib beradi. Chunki undan oldin ular просто ради галочки uchun ko'rsatib berasizda. Bundan tashqari nima uchun videograflar uchun dedim? Sun'iy intellekt o'zasida, chunki sizlar o'sha kadrlar qanaqa bo'lishini bilasizlar, imенно tsvetokorreksiya qanaqa bo'lishini bilasizlar, Google qanaqa nomlanishini, qayerdan mana bu imенно xohlayotgan kinoshni effektlar olishni bilasizlar. Bu narsani shunchaki sun'iy intellektga tushuntirib bersanglar, uni o'zi yetadi. Sun'iy intellekt sizlar bilan aytayotgan narsalar esa 10 barobar tezlashtirib beradi. Dron kadr nima uchun AIda qilganimiz yaxshimi? Ancha arzon tushadi rostdan. Chunki dronni o'zini olish ancha qimmatga tushadi. Sun'iy intellektga qarshiman degan odamlar, men o'zimning fikrim bo'yicha sun'iy intellektni yaxshi tushunmaydigan odamlar. Shu yaxshi tushunmaydi, imkoniyatlarni ko'rmaydi. ChatGPT, Gemini, Cloudy bu o'zi prosta sun'iy intellekt degani emasda. Bu sun'iy intellektni millionta formatdagi narsa bu. Hozirgi kunda istalgan odam o'zini sohasida foyda sifatida ishlatib ketsa bo'ladi sun'iy intellekt. Nima uchun qarshiman dedim, baribir unda yurak yo'lda. Kadr qo'yganingizda odamni yig'lataveradigan deganaqa chiqarib beraman deb o'ylaganman, lekin o'zim yaqinlashib videografiya bilan shug'ullanib yurgan chet elliklarni kuzatib yuraman. Yaqinda shu YouTube'ga video qildi, film qildi. Ana unda hissiyot bor-da. Realligini sal sezasiz, lekin begona oddiy odam ko'rsa his qilmaydi bu realligini. Reallik syomka qilingan bu kino deb o'ylaydi. Aktyorlar real odam deb o'ylaydi. Bu pulni AI deb o'ylaydi. 100%. Bunga 2,5 ming byudjet ajratilgan. O'sha полностью video to'g'ri. O'zbekistonnikimi yo chet el? Chet elga sun'iy intellektni prям juda ham zo'r ishlatishdi odamlar. Imенно bu nozik nuqtalar bo'ladi-yu. Imенно shu nuqtalarini topib, shu nuqtalarga urishni boshlagan. Faqat bizning odamlar meva yoki sabzavotlarni gapirishdan yuqoriga chiqmagan. Hozir odam qo'rqib qolyapti kontentlarni ko'rib. Hozir AI deb siz plyus bo'lib qolgan. Qanaqa qilib boshlashni bilmaydi ko'pchilik. AIda misol sizda kurs bo'lsa, men o'zimni ekspertligim bor. Men AI ga o'tsam, yana yangi sohaga o'tgan bo'laman deyman-da, lekin sohani rivojlantirish deb o'ylamayman. Agar sohangiz bo'lmasa, bu siz uchun yangi soha. Agar sohangiz bo'lgan bo'lsa, bu qo'shimcha o'sha sohangizni kuchaytiradigan narsa yoki ikkalasini tipa birga olib ketayotgan narsangiz. Lekin по-любому sohangiz bo'lsa, sun'iy intellekt unga qo'shaman desangiz, u 2 barobar tezroq o'sish bo'ladi. Vaqtingiz birinchi navbatda tejaladi. Kontentingiz yaxshiroq chiqadi. Qilayotgan ishingiz ham ancha sifatliroq chiqishni boshlaydi. Chunki siz vaqtingiz boshqa narsaga ham yetishni boshlaydi. Sun'iy intellekt yordami bilan. Men hozir AI haqida ozgina tushunchaga ega bo'ldik. Endi ichkariroq kiradigan bo'lsak, oddiy ChatGPT dan chiqdi-yu, AI birinchi bo'ldi. ChatGPT, undan keyin Cloud, undan keyin Gemini, ular uchalasi. Endi ko'pchilik odamlar, ko'pchilik ommaviy foydalanishni boshlaganda ChatGPT bo'ldi, birinchi bo'ldi. Undan keyin u уже hozir zamondan ortda qolib ketdi. Eng yomoniga aylanib qoldi, lekin eng zo'r edi boshida chiqqan. ChatGPT men hali ham yomon demayman. ChatGPT hali ham juda ham zo'r sun'iy intellekt. Faqat qasri yaxshi o'zi. Men Gemini sotib olganman, chunki ana driverlarga men Google disklar sotib olishim kerak edi. Mashina sotib olsam, bunga dastur berar ekanda. Ancha arzon tushar ekan umuman navbatda. Shuning uchun Gemini sotib oldim. To'g'risi sotib olmasdim. Diskni sotib olishim kerak. Meni o'zimning fikrim bo'yicha hozirgi kunga eng kuchli sun'iy intellekt cloud sun'iy intellekti. Sabab chunki cloud ichida o'sha ularni разработчиклari, ya'ni Anthropic kompaniyasi har oy kamida 3-4 ta yangiliklar, обновлениyalar kirgizadi. Odamlarga qulayroq, odamlarga mosroq bo'lishi uchun. Yaqinda Fable 5 chiqqan edi. 4 kun ichida uni bloklashdi o'sha. Bloklashganining sababi u o'sha qonunga mos bo'lmagan, qonun bir-biriga gaplari tutashmaydigan narsalarni hammasini o'rganib chiqib, o'shalarga zakljuchka topdi. Bundan tashqari yana bir ikkita xatoliklar qilib ketdi. Xatoliklar
emas, именно Aralash bo'lgan jiddiy narsa. chiziqdan tashqariga chiqishni boshladi. Hackingga zo'r yordam beribdi, hakkerlarga. Lekin o'zi juda ham zo'r sun'iy intellekt edi Fable 5. Bu anaqa emasmi? Infocode emasmi shu? Yolg'on mana shu narsani kuchli narsa degandek qilib chiqarish emasmi? Yo'q, chunki men O'z imkoniyat ko'pligidan foydalanib, ana qora fondagi odamlar o'zini sohasini kuchaytirganda u orqali, to'g'rimi? Da, o'shalar kuchaytirib olishgan. Bundan tashqari, sразу Fable 5 chiqdi-yu, ertasi kuni video oldim. Cloud'da undan oldingi Opus 98 и Fable 5 ni сравнивать qildim. Ikkalasi ikki xil dunyo, menga veb-sayt yasaverdi. Juda ham zamorочный veb-sayt. Endi tasavvur qiling, siz oddiy biznesingiz bor, coffee shopingiz, o'sha coffee shopga qanchadir xarajat qildingiz, ko'p xarajat, mayda-chuyda narsalarga. Bundan tashqari siz veb-sayt ham yasashingiz kerak. Чтобы professionallik ko'rinishi uchun, odamlar sizni ko'rib, tanishi uchun. To'g'ri. Veb-sayt uchun ham kamida 2000 so'm xarajat qilasingiz oldim. Yaxshi veb-sayt uchun. Yaxshi veb-sayt uchun. Hozir shunchaki sun'iy intellekt orqali o'zingiz xohlayotgan formatdagi veb-sayt yasab tashlasangiz bo'ladi. O'tirib 10 minutda cloud yoki boshqa sun'iy intellektlar bilan. Necha pulga tushadi cloud sotasiz? Cloud sotasiz $20 tushadi. $20 ga 4 million rasxodni qoplaysiz. Demak akasiz. 3D'shning ham qo'shildi deymizki. Davay, Jam kuchli javob qilamiz. Kattasizdan 3 milliondan 20 millionda bo'laman, keyin siz olib ketasiz. Zo'r ekan-da. Suhbatimizga 3-ekspert qo'shildi. Jostki ekspert. Media sohasida EA'da bilasiz, bemalol ishlata olasiz. Mukammal. Bu kishi oldin 3D'shning bo'lganlar. Men bitta yaqqol misol, bu kishi sun'iy intellektga kirib kelgan. 3D'dan. Foydali tomonlarini ko'rganlar uchun. Men birinchi zakazimni olganimda, u paytda Sora 2 endi chiqqanda, zakazimni 3D'da qila olmaganman. Qiyin zakaz bo'lgan. Sora 2da qilib pulim olganman. Ajratib olmagan klientlar. 3D yoki Yo'q, ajratgan, sezilgan. Chunki Sora 2 payti yangi chiqqanda, men AI'ligi bilinadi. lekin ana 3D'da vaqt ko'p ketadi и bu narsa sifatli chiqib qolishi ham zo'r olgan narsa-da. Da, shunaqa. Lekin men tasavvur qiling, 20 ta qolman, shuna klientga beraman, "Vau, zo'r chiqdi, menga yo'q" deyapti. Lekin men 3D'da 2 kun qilgan narsamni, men buni o'zgartiring deyotganda 2 kun o'zgartiraman. Xonani освежитель bo'ladi-yu. U faqat duxiga o'xshaganda, flakonni. O'shani oldida tam tipa aromatini, vkuslari bo'ladi, tarvuz tam boshqa narsa. O'shani bilan aylanish kerak chiroyli bo'lib. Voy, ko'rganman shunaqa bitta ish. Anaqa restoranda ishlaydigan bitta odam turadi, и bitta atirlarni yaqinlashtiradi, atirni aylanib edi. Unga montajda yana effekt berishgan, chang effektlar bo'ladi. Shunaqa qilib qo'shib olgan, o'ta ideal narsa chiqqan. Men tasavvur qiling. Game mode bo'lib qo'ygan-da. 3D'da to'rtkom qilasiz deysiz, menga yoqmayapti, deyapti. 20 ta pos menga yoqdi, zo'r deyapti. Pulni tashlab beraman. Joy kelsa, EA'dan bemalol uyalmasdan foydalanish kerak. Bemalol. Просто siz ularga aytmaydi. Yo'q, hozir O'zi chiroyli qilib bersangiz bo'ldi. Yo'q, u paytda AI deganda hech kim tushunmas edi, lekin 1 yil oldin. O'zi hozir ham ko'pchilik tushunmaydi, lekin shuncha rivojlanib ketdi. Mediada o'zi qanaqa ahvol bo'lyapti, odam qo'rqadigan. Lekin hali ham ko'pchilik bilmaydi bu narsani. Agar sun'iy intellektga qilgan bo'lsangiz ham, realni zo'r chiqqan bo'lsa ham, lekin AI deyishadi-yu. Именно aytaylik, siz qilayotgan ushingiz, mehnatingiz unga kamroq bo'lgani uchun, qolgan sun'iy intellektni o'zi qilib tashlab bergani uchun odamlar uni tipa yaxshi emas deb aytishadi. Rasmni ham rassom qalam bilan chizadi. Sun'iy intellektni ham yasayotgan payt odam shu o'zini fikrini, o'zini ichida bor narsani berib yasaydi, qo'llayotgan narsani. Примерно shunga o'xshagan narsa o'zi aslida. Просто protsess tezroq bo'ladi. Yomon deyotganlar aslida foydalanish bilmaydigan insonlar. Просто hozircha sun'iy intellekt shunaqa nastroy qilganlar, sun'iy intellekt sizga yo'q deya olmaydi. Aytayotgan narsangizni bir balo qilib chiqarib berish kerak. Mumkin emas narsa bo'lsa ham, mumkin emas narsaga mumkin emas deydi. yomon chiqib qoladigan narsa bo'ladi-yu. Misol, rasm chizganda ham xunuk narsa rasm chizib qo'yasiz, rakurs Tushunmaydi, siz aslida bu o'zgarib ketgan narsani o'zi ko'rmaydimi shunda? Yo'q, ko'radi, lekin u o'ylaydi, siz shu narsani xohlayapsiz deb o'ylaysiz, sizga shu narsani beradi. O'shaning uchun to'g'ri fikrni tushuntirib, chizilgan narsa qanday ko'rinsa, o'shani mana shunaqasiga tushuntirib bersangiz. Men endi tushundim. Mana men kuzatadigan aytdim bitta odam. Bu odam o'zi anaqasi yaxshi, nasib turmush yaxshi edi. Shuning uchun u AI'da qilgan narsani narxi baland bo'lgan. Men endi tushunib qilyapman bu narsani, chunki bo'lmasa oddiy AI'da o'rganib ham любой ko'chadagi odam ashtumaga topib ketavermaydi. Uni nasib turmushida sotilgan aslida. AI'dagi qilingan video. Da. O'zi ko'ngildagi narsasini chiqarib bergani sotilgan. Sun'iy intellekt Rostdan chiroyli narsaga erishgan, tushuntirib bera olgan shu narsani AI'ga, xohlagan narsasini olgan. Yo'q, o'sha oddiy misol sun'iy intellektda rasm yaratayotganingizda ham referens berasizda. Ana o'sha referens siz unga tushuntirish uchun, ko'rsatish uchun berasiz. To'g'ri. O'sha siz qo'lingizda bor, boshqa narsa bor. Oddiy misol qo'lingizda chizib ham uni ko'rsangiz, u sal-pal bo'lsa tushunadi. Просто tekst bilan mana qilib bersak, qiyin-da. Chunki men hozir tekst bilan sizga bitta narsa aytsam, bunga ikkilariga bir xil narsa aytsam, siz ikkilariga har xil tushunishingiz mumkin. Har xil rakursdan tushunishingiz mumkin. Men rakursni aytsam, baribir millimetrlarda adashadi. O'sha tushunish kerak, uni noldan nuqta virgulgacha yozib chiqish kerak. Agar shunaqa qiladigan bo'lsangiz, imенно прям biron nimaga o'xshamayapti. Xolos прям titanni yozib chiqasiz, прям шикарный narsa chiqadi o'sha. Ana o'shanda zo'r narsa chiqadi. Tasavvur qilishga baribir sun'iy intellekt xato qilishi mumkin. Bironta pikselni noto'g'ri qo'yish mumkin.
qo'lni ikkita qilib qo'yish mumkin. O'zi Da. Endi hozir unaqa darajada emas, no, baribir. eng zo'ri deganimda ham baribir lekin tishlarida anaqa o'zgartirish bo'lyapti qanaqadir. Generatsiya qilingani bilinyapti. Gapirganda tish ko'rinadi-yu. Shu xirro o'ynab turibdi-da. u qanaqa sun'iy intellekt ishlatilganiga bog'liq. Hozir shunaqa sun'iy intellekt sekin. Eskidan bo'lishi mumkin. Chunki o'sha detalniy prompt berilmagan bo'lsa, mana shu xatolar bo'ladi. Lekin kadrga gap yo'q edi. Sekin anonlardan o'rgatishgan, kinolardan, boshqa narsalardan, multfilmlar ko'rsatib o'rgatishgan o'sha ChatGPTga o'xshagan boshqa sun'iy intellektlarni captcha bo'ladi bilasizmi? Saytga kirayotganingizda подтвердить, что вы не робот deydi. Ana o'sha tipa sun'iy intellekt uchun o'zi. O'shani o'rgatish uchun. Twitterda bosib chiqishingiz. AI modellar yasatyapti-yu. To'g'risi men yasab ko'rmadim, qiziqqanim yo'q. Natijasi poligonlarni endi bitta qo'lga borasiz, lekin yaxshi narsa qilib berganda. No, da. Tekstura bilan poligon, endi tekstura yaxshi qilib bilgan, lekin poligon yuz nodonda. chunki aytdiku то что AIga aytayotgan narsamni chiqarmayapti yoki tushuntirish qanday bo'ladi deydi. U o'zi odamlar bilan qanday gaplashishingizga bog'liq, to'g'risi, lekin u odamlar har xil bo'ladi. Shunga o'xshab sun'iy intellektlar ham sal boshqacha bo'ladi, lekin sun'iy intellektga qancha ko'p gaplashsangiz, qancha ko'p o'zingizni точканgizni tushuntirib bersangiz, qancha ko'p muhokama qilsangiz, u bilan unga personalizatsiya degan narsa bor. U sun'iy intellektni miyasi degan. U o'sha o'zini ichida u narsani yig'ib kelaveradi. Bundan keyin siz qanaqadir narsa yasamoqchisiz yoki nima qilmoqchisiz, personalizatsiyani kuchaytirib olgandan keyin, ko'p gaplashgandan keyin, detalni promptlarni so'ragandan keyin, nimanidir yasamoqchisiz, aytaylik, oddiy vilkani yasamoqchisiz. Просто tarelka rasmini tashlasangiz, vilka deb yozsangiz, shuni oldiga o'sha siz xohlayotgan stildagi, siz xohlagan joyda shunaqa vilkani chiqarib beradi. Sizga moslashadi sun'iy intellekt. Uni ham miyasi, neyronlarini xuddi o'zingiz terib chiqasiz-da, o'zingizga lичный assistentni siz asta-sekinlik bilan terishga boshlaysiz. Sizga moslashgandan keyin sizga ancha qulayroq bo'ladi eshitilish. Qanaqadir bironta fayl tashlaysiz, hech narsa demasangiz ham bir xil payt siz xohlayotgan narsani chiqarib beradi. Uni shunaqa qilib dasturni yozib olish, kodlab olish kerak shunaqa. Da. Ishlataverasiz, o'zingizga moslashib qoladi. Sizga moslash qoladi. O'rgatishingiz kerak. Undan keyin mana bu siz agar ko'pincha kamerani tashlab, qanaqa format, nima u, qanaqa narsa bu, formati, narxi qancha deb ko'p so'ragan olsiz. Undan keyin shuni kamera rasmini o'zini tashlaysiz, birdan sizga narxlarni bilan birga chiqarib beradi, qanaqa o'zi nima. ChatGPT shunaqa bo'ladi endi. Oldin ana detalni bitta so'z yozsam ham, tarjimasini so'rasam, ma'nolari, xullas bosh tortadigan detallargacha chiqarib yuboradi. Menga bu tarjimasi kerak dedim, bo'ldi. Gemini'da pulligini sotib olganimda ham bunaqa bo'lmadi, chunki ana yaxshiroq ekan dedim. Chunki menga moslashib bo'lgan edi-da. Gemini ham yaxshi, uni ham moslashib olish lekin vaqt kerak ekanda. Xuddi shogird o'stirganda gap ekan. Unga birinchi o'rgatasiz, keyin sizga natija beradi. GPT yoki Cloud'ga ko'proq maslahat bergan bo'lasizmi? Gemini'da ko'pincha imенно ko'proq tekin, ko'proq bepul berayotgan narsalarni borligi uchun odamlar ishlashga o'tgan. Gemini nima uchun bu narsani qilyapti? Ko'p sifatli zo'r narsalarni tekinga beryapti. Chunki bu Google'da sun'iy intellekti. Google prям trilliardermi shunaqa kompaniya. Spokойно Tokio hamma klientlarni o'ziga yig'ib olmagancha, o'zi xohlayotgan kolичестводagi klientlarni yig'ib olmagancha, spokойно Gemini'da ham tekinga forsqora qilishaveradi. Siz Cloud'ni yoki ChatGPT'ni plus versiyalarini ishlatib ko'rsangiz, boshqa darajadagi sразу qilasiz. Keyin Google'da nima uchun ko'p mana bu prodyuser yoki boshqalarga Gemini'ni ishlatish qulay, chunki Google'da Sheets yoki Google'da ichidagi analizdan yozadigan joylari bor. Yoki YouTube'da ichiga videoni analiz qilmoqchi bo'lsangiz, o'sha Gemini'da ikkovkasi chiqib qolgan. Просто bosasiz, mana shu tomonlardan kollatsalarda shunaqasi qulay. O'zini saytlari bilan connect qilib qo'ygan. Keldim. Bugungi suhbatimiz shu. Keyingi safar kutinglar, video generatsiya bo'yicha bo'ladi. Xudo xohlasa nasib qilsa agar. Debat qo'yinglar.